learningphrases.com. Tafadhali, jiandikishe kwenye chaneli yangu ya YouTube. Umependeza. Görünüşün betekrar. Görünüşün betekrar. Görünüşün betekrar. Napenda mtindo wako. Menga senin uslubin yoqadi. Menga senin uslubin yoqadi. Menga senin uslubin yoqadi. Unapaswa kujivunia wewe mwenyewe. Sen o'zing bilan faxrlanishing lozim. Sen o'zing bilan faxrlanishing lozim. Sen o'zing bilan faxrlanishing lozim. Ninapenda mtazamo wako. Menga senin munosabating yoqadi. Menga senin munosabating yoqadi. Menga senin munosabating yoqadi. Wewe ni msikilizaji mzuri. Sen ajoyib tinglovchi insonsan. Sen ajoyib tinglovchi insonsan. Sen ajoyib tinglovchi insonsan. Napenda tabasamu lako. Menga senin tabassumin yoqadi. Menga senin tabassumin yoqadi. Menga senin tabassumin yoqadi. Wewe ni wa ajabu. Sen ajoyib insonsan. Sen ajoyib insonsan. Sen ajoyib insonsan. Napenda jina lako. Menga senin ismin yoqadi. Menga senin ismin yoqadi. Menga senin ismin yoqadi. Sauti yako ni ya kushangaza. Senin ovozing ajoyib. Senin ovozing ajoyib. Senin ovozing ajoyib. Napenda uwazi wako. Menga senin ochiqliging yoqadi. Menga senin ochiqliging
yoqadi. Menga sening ochiqliging yoqadi. Una nguvu sana. Sen chinakam kuchli insonsan. Sen chinakam kuchli insonsan. Sen chinakam kuchli insonsan. Ninapenda mtindo wako mpya wa nywele. Menga sening yangi soch turmaging yoqdi. Menga sening yangi soch turmaging yoqdi. Menga sening yangi soch turmaging yoqdi. Unanipa matumaini. Sen menga umid bag'ishlaysan. Sen menga umid bag'ishlaysan. Sen menga umid bag'ishlaysan. Ninavutiwa na ujasiri wako. Men sendagi jasoratga qoyil qolaman. Men sendagi jasoratga qoyil qolaman. Men sendagi jasoratga qoyil qolaman. Wewe ni mhamasishaji wetu sote. Sen barchamiz uchun ilhom manbaisan. Sen barchamiz uchun ilhom manbaisan. Sen barchamiz uchun ilhom manbaisan. Nashukuru uaminifu wako. Men sendagi haqgo'ylikni qadrlayman. Men sendagi haqgo'ylikni qadrlayman. Men sendagi haqgo'ylikni qadrlayman. Wewe ni mcheshi sana. Sen qoyil maqom yumor hissiga egasan. Sen qoyil maqom yumor hissiga egasan. Sen qoyil maqom yumor hissiga egasan. Nina bahati sana kukujua. Men seni taniganim omadim kelganidir. Men seni taniganim omadim kelganidir. Men
Seni taniganim omadim kelganidir. Unanukia vizuri sana. Sendan juda yoqimli ifor taralyapti. Sendan juda yoqimli ifor taralyapti. Sendan juda yoqimli ifor taralyapti. Siwezi kuacha kukufikiria. Men tinmay sen haqingda o'ylayman. Men tinmay sen haqingda o'ylayman. Men tinmay sen haqingda o'ylayman. Wewe ni mwerevu sana. Sen juda aqllisan. Sen juda aqllisan. Sen juda aqllisan. Napenda jinsi unavyotembea. Menga sening yurishing yoqadi. Menga sening yurishing yoqadi. Menga sening yurishing yoqadi. Unaonekana mzuri kama kawaida. Sen doimgidek betakror ko'rinishga egasan. Sen doimgidek betakror ko'rinishga egasan. Sen doimgidek betakror ko'rinishga egasan. Ninapenda njia unayofikiria. Menga sening fikrlashing yoqadi. Menga sening fikrlashing yoqadi. Menga sening fikrlashing yoqadi. Wewe ni rafiki wa kweli. Sen haqiqiy do'stsan. Sen haqiqiy do'stsan. Sen haqiqiy do'stsan. Napenda nguvu yako. Menga sendagi energiya yoqadi. Menga sendagi energiya yoqadi. Menga sendagi energiya yoqadi. Wewe ni mfano mzuri kwetu sote.
Sen barchamiz uchun juda yaxshi namunasan. Sen barchamiz uchun juda yaxshi namunasan. Sen barchamiz uchun juda yaxshi namunasan. Ninapenda ujasiri wako. Menga sendagi ishonch yoqadi. Menga sendagi ishonch yoqadi. Menga sendagi ishonch yoqadi. Una mawazo mazuri. Sen eng yaxshi g'oyalar egasisan. Sen eng yaxshi g'oyalar egasisan. Sen eng yaxshi g'oyalar egasisan. Ninavutiwa na ukakamavu wako. Men sendagi tirishqoqlikka qoyil qolaman. Men sendagi tirishqoqlikka qoyil qolaman. Men sendagi tirishqoqlikka qoyil qolaman. Wewe ni wa kipekee sana. Sen umuman betakror insonsan. Sen umuman betakror insonsan. Sen umuman betakror insonsan. Ninapenda video zako. Men sening videolaringni sevaman. Men sening videolaringni sevaman. Men sening videolaringni sevaman. Hakika wewe ni kitu maalum. Sen dar haqiqat takrorlanmas insonsan. Sen dar haqiqat takrorlanmas insonsan. Sen dar haqiqat takrorlanmas insonsan. Nina mapenzi na wewe. Men seni sevib qoldim. Men seni sevib qoldim. Men seni sevib qoldim. Wewe
ni miale ya jua. Sendan nur taralade. Sendan nur taralade. Sendan nur taralade. Ninavutiwa na upendeleo wako. Men sendagi spontanlikka qoyil bo'laman. Men sendagi spontanlikka qoyil bo'laman. Мен сендаги спонтанликка койил оламан. Хаузуилики. Сен бетакрор гюзальсан. Сен бетакрор гюзальсан. Сен бетакрор гюзальсан. Напенда шауку яко. Менге сендаги шиджоат йокады. Менге сендаги шиджоат йокады. Менге сендаги шиджоат йокады. Вэвэ ни муонаджи. Сен келечекны кюра оласан. Сен келечекны кюра оласан. Сен келечекны кюра оласан. Ненавутива на матумайни яко. Мен сендаги некбинликке койил оламан. Мен сендаги некбинликке койил оламан. Мен сендаги некбинликке койил оламан. Унастахили кукумбатива саса хиви. Сен хозирок кучоқлашга арзисан. Сен хозирок кучоқлашга арзисан. Сен хозирок кучоқлашга арзисан. Ненафурайя купотеза муда на вэвэ. Мен вақтымны сен білан өткезіштан чиндан хам завқланаман. Мен вақтымны сен білан өткезіштан чиндан хам завқланаман. Мен вақтымны сен білан өткезіштан чиндан хам завқланаман. Вэвэ ни мзури кила вакати.
Сен доим шундай ёқимтойсан. Сен доим шундай ёқимтойсан. Сен доим шундай ёқимтойсан. Nimevipenda viatu vyako vipya. Menga sening yangi poyabzaling yoqdi. Menga sening yangi poyabzaling yoqdi. Menga Синин янги поябзалин йокты. Уна вакати мзури мбеле яко. Сені олдинда йоркын келечак күтмокта. Сені Олдинда ёрқин келажак кутмоқда. Сени олдинда ёрқин келажак кутмоқда. Нинапенда убунифу вако. Менга сенинг ijodkorliging yoqadi. Menga sening ijodkorliging yoqadi. Menga sening ijodkorliging yoqadi. Wewe ni mwanamke mwenye nguvu. Sen kuchli ayolsan. Sen kuchli ayolsan. Sen kuchli ayolsan. Nimefurahi sana tumekutana. Biz bir-birimizni topganimizdan juda xursandman. Biz bir-birimizni topganimizdan juda xursandman. Biz bir-birimizni topganimizdan juda xursandman. Wewe ni mwanaume wa kuvutia. Sen juda ham yoqimli erkaksan. Sen juda ham yoqimli erkaksan. Sen juda ham yoqimli erkaksan. Nimefurahi sana kukuona. Men seni ko'rganimdan juda baxtiyorman. Men seni ko'rganimdan juda baxtiyorman. Men seni ko'rganimdan juda baxtiyorman.
Una mwili mzuri. Senin ajoyib qomating bor. Senin ajoyib qomating bor. Senin ajoyib qomating bor. Na kutamani. Men senga rom bo'lganman. Men senga rom bo'lganman. Men senga rom bo'lganman. Wazazi wako lazima wajivunie sana. Ota-onang sendan faxrlanishsa kerak. Ota-onang sendan faxrlanishsa kerak. Ota-onang sendan faxrlanishsa kerak. Na kuamini. Men senga ishonaman. Men senga ishonaman. Men senga ishonaman. Tabasamu lako huwa linanifurahisha kila wakati. Senin tabassumin meni doimo xursand qiladi. Senin tabassumin meni doimo xursand qiladi. Senin tabassumin meni doimo xursand qiladi. Najua unaweza kufanya hivyo. Sen buni uddalashingga ishonaman. Sen buni uddalashingga ishonaman. Sen buni uddalashingga ishonaman. Wewe ndio mwigizaji ninayekupenda. Sen mening sevimli aktrisamsan. Sen mening sevimli aktrisamsan. Sen mening sevimli aktrisamsan. Ninapenda jinsi unavyozungumza. Menga sening gapirishing yoqadi. Menga sening gapirishing yoqadi. Menga sening gapirishing yoqadi. Una sifa ya kuwa mtu mzuri. Sening yaxshi inson degan noming bor. Sening yaxshi inson degan noming bor. Sening yaxshi inson degan noming bor.
Nimefurahi sana tumekutana. Uchrashganimizdan juda ham baxtiyorman. Uchrashganimizdan juda ham baxtiyorman. Uchrashganimizdan juda ham baxtiyorman. Unaonekana mzuri. Sen dahshat ko'rinasan. Sen dahshat ko'rinasan. Sen dahshat ko'rinasan. Ninavutiwa na ujuzi wako wa kusema. Men sening retorik qobiliyatingga tan beraman. Men sening retorik qobiliyatingga tan beraman. Men sening retorik qobiliyatingga tan beraman. Wewe ni mwema sana. Sen juda ham yaxshi insonsan. Sen juda ham yaxshi insonsan. Sen juda ham yaxshi insonsan. Napenda lafudhi yako. Menga sening aksenting yoqadi. Menga sening aksenting yoqadi. Menga sening aksenting yoqadi. Unaonekana vizuri katika mavazi hayo. Sening u ko'ylakdagi ko'rinishing qoyil maqom. Sening u ko'ylakdagi ko'rinishing qoyil maqom. Sening u ko'ylakdagi ko'rinishing qoyil maqom. Nakupenda. Men seni sevaman. Men seni sevaman. Men seni sevaman. Wewe ni mchezaji mzuri. Sen raqsga zo'r tushasan. Sen raqsga zo'r tushasan. Sen raqsga zo'r tushasan. Nakuamini. Men senga ishonaman. Men senga ishonaman. Men senga ishonaman. Unajua kuchagua. Sen yaxshi didga egasan.
Sen yaxshi didga egasan. Sen yaxshi didga egasan. Na kuamini. Men senga ishonch bildiraman. Men senga ishonch bildiraman. Men senga ishonch bildiraman. Wewe ni mwimbaji mwenye kipaji. Sen nihoyatda iqtidorli qo'shiqchisan. Sen nihoyatda iqtidorli qo'shiqchisan. Sen nihoyatda iqtidorli qo'shiqchisan. Ninajivunia wewe. Men sendan faxrlanaman. Men sendan faxrlanaman. Men sendan faxrlanaman. Wewe ni mama bora ulimwenguni. Sen dunyodagi eng zo'r onasan. Sen dunyodagi eng zo'r onasan. Sen dunyodagi eng zo'r onasan. Nataka kukuona. Men seni ko'rishni istayman. Men seni ko'rishni istayman. Men seni ko'rishni istayman. Furaha yako inaambukiza. Senin baxting yuqumli. Senin baxting yuqumli. Senin baxting yuqumli. Nataka kukukumbatia. Men seni quchoqlashni istayman. Men seni quchoqlashni istayman. Men seni quchoqlashni istayman. Wewe ni baba bora. Sen qoyil maqom otasan. Sen qoyil maqom otasan. Sen qoyil maqom otasan. Nataka kukusaidia. Men senga yordam berishni istayman. Men senga yordam berishni istayman.
Мен сенге ярдам берішні істайман. Wewe ni mrembo. Сен жүді яқым тайсан. Сен жүді яқым тайсан. Сен жүді яқым тайсан. Нинапенда мачо яко. Менге сенин көзләрин яқады. Менге сенин көзләрин яқады. Менге сенин көзләрин яқады. Уначекеша сана. Сен жуда күлгүлисан. Сен жуда күлгүлисан. Сен жуда күлгүлисан. Натака кукубусу. Сені өпшіні қохлайман. Сені өпшіні қохлайман. Сені өпшіні қохлайман. Унапасуа куан фану. Сен модель болишин керак. Сен модель болишин керак. Сен модель болишин керак. Нинапенда куфаня кази на вэвэ. Сен билан ишлашни яхши кўраман. Сен билан ишлашни яхши кўраман. Сен билан ишлашни яхши кўраман. Unaleta furaha kwa wale wanaokuzunguka. Sen atrofdagilarga quvonch ulashasan. Sen atrofdagilarga quvonch ulashasan. Sen atrofdagilarga quvonch ulashasan. Nataka kukufurahisha. Men seni baxtiyor qilishni istayman. Men seni baxtiyor qilishni istayman. Мен сені бақтияр қылышны істайман. Уэуэ ні шуя вангу. Сен менің қахрамонымсан. Сен менің қахрамонымсан. Сен менің қахрамонымсан. Сан.
Nataka kukuoa. Men sen bilan turmush qurmoqchiman. Men sen bilan turmush qurmoqchiman. Men sen bilan turmush qurmoqchiman. Unabashasha sana. Sen juda ham maftunkorsan. Sen juda ham maftunkorsan. Sen juda ham maftunkorsan. Ningependa kuishi na wewe. Men sen bilan yashashni xohlardim. Men sen bilan yashashni xohlardim. Men sen bilan yashashni xohlardim. Unashangaza. Sen hayratlanarli insonsan. Sen hayratlanarli insonsan. Sen hayratlanarli insonsan. Nataka kuwa kama wewe. Men senga o'xshashni xohlayman. Men senga o'xshashni xohlayman. Men senga o'xshashni xohlayman. Nataka kuwa na wewe. Men sen bilan bo'lishni xohlayman. Men sen bilan bo'lishni xohlayman. Men sen bilan bo'lishni xohlayman. Wewe ni mpenzi wa maisha yangu. Sen hayotim mazmunisan. Sen hayotim mazmunisan. Sen hayotim mazmunisan. Wewe ni mwalimu mzuri. Sen büyük oktuvchisan. Sen büyük oktuvchisan. Sen büyük oktuvchisan. Asante kwa kuzungumza nami. Men bilan gaplashganing uchun rahmat. Men bilan gaplashganing uchun rahmat. Men bilan gaplashganing uchun rahmat.
Asante kwa msaada wako. Qollab quvvatlaganing uchun rahmat. Qollab quvvatlaganing uchun rahmat. Qollab quvvatlaganing uchun rahmat. Asante kwa msaada wako wote. Barcha yordaming uchun rahmat. Barcha yordaming uchun rahmat. Barcha yordaming uchun rahmat. Asante kwa maneno yako mazuri. Yoqimli gaplaring uchun rahmat. Yoqimli gaplaring uchun rahmat. Yoqimli gaplaring uchun rahmat. Asante kwa kutazama video yangu. Mening videoimni ko'rganing uchun rahmat. Mening videoimni ko'rganing uchun rahmat. Mening videoimni ko'rganing uchun rahmat. learningphrases.com. Tafadhali jiandikishe kwenye chaneli yangu ya YouTube.